biologiya. Qur'on oyatlarida insonni o'ziga nazar solishga undash va qanday vujudga kelganini tafakkur qilishga da'vat bor. Alloh taolo Tariq surasida aytadi: "Falyanzuril insanu mimma xuliq. Xuliqa mimma indafiq. Yakhruju min bayni sulbi va taroib." Inson nimadan yaralganiga nazar solsin. U otilib chiquvchi suvdan yaralgandir. U suv sulb, ya'ni umurtqa va taroib ko'krak suyagi orasidan chiqadir. Vujudga kelishning asliga nazar solish orqali inson biologiya ilmiga yetishadi. Bu ilm esa unga o'zining bir hujayradan rivojlanib borib, to'liq odam bo'lib yaratilganigacha bosib o'tadigan bosqichlarni, sir asrorini bildiradi.